Hadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Xonadon tinchmi akajon? Sog'lommisiz? Shu rahmat. O'zingiz eson-omon o'tiribmisiz? Rahmat, Allohga shukr. Biz Qashqadaryodamiz aka, muxlisimiz. Ha, молодец. Qashqadaryo tinchmi? Tinch akajon. Ha, молодец. Qorlar bormi sizlarda, qorlar? Qor yo'q, yomg'ir bor, yomg'ir ozgina. Bizda shu Qarshidan bu yog'i yog'ibdi, sizlarda yo'q. Buxoroda ham yo'q qor. Ha. Qor bo'lgani yaxshi-ku, hamma narsa vaqtida bo'lgani yaxshi. Shunday akajon. Farhod og'a? Labay. Bir iltimos bo'ladi akajon, bir jo'jani, 8 oylik jo'jani boqquvi yaxshida. Oyoqlari ishlamayapti-da. Ha. Endi juda ham kuchli boqib yuborsangiz ham oyoqdan qoladi lekin. Ha, yoshligidan ham juda zo'r yeganda. Ha, juda kuchli boqib yuborgansiz. Nima berib turibsiz? Ma'lumot bering qani? Shu yoshligidan tuxum bilan go'sht qanda bo'lmaganida hozir bir yashayib sotuvdik, hozir o'yinini ko'rdik. Oyoqlari ushlamay yiqilib qolyapti-da. Hozir uncha ko'p narsa yetgan yo'q, shu tuxum yeb turibdi, tamom. Mana shu qarangda, siz hozir tushuncha berib o'taman. Buni ovozli xabar qilib yozib qo'yaman. Buni boshqa odamlar ham efirga yuklaganda bir manfaatli bo'ladi-da. Rozimisiz? Mayli akajon, mayli. Qarang, oyoqdan qolish, bu oyoqdan qolish kuchli boqib yuborganda ham qoladi. Masalan, tuxum mahsuloti, go'sht mahsuloti, broiler donlari, bu jo'jani birdaniga tez o'zini nimasidan tez o'stirib yuboradi-da, rivojlantirib. Ha. Masalan, o'zini holiga o'smaydi, majburan o'sib yiriklashib ketadi, majburan-da. Keyin bir tomonlama o'sib ketib, bu ana shu tanasini minerallar, makro mikroelementlar, kalsiy moddalar, xullas vitaminlar yetishmovchiligi bo'yicha keyin yiriklashib ketib, shu oyoqlar lekalanma bo'lib, suyaklar yumshoq bo'lib qoladi-da. Ana shu uchun jo'jani bir tekis tabiiy o'sgani yaxshi. Vitaminlar yeb, masalan, har xil vitaminlar, qurt qumursqa, cho'pchor, yelov, xullasda yurib, asta normalniy o'sgani yaxshi. Birdan siz go'sht, tuxum, hali berib turibman dedingiz-ku. Ana shuni hisobiga tez yiriklashib ketib, shu oyog'ida nima bo'lganda. Endi qarang, buni go'sht bering, bermang emas. Tuxum bering, bermang emas. Normalniy ozroq berish kerak. Ko'proq vitaminlarga e'tiborli bo'lish kerak-da, makro mikroelementlarni. Masalan, kalsiy moddalari, oldina so'ndirilgan ohak tashab qo'ying, o'tin kuli tashab qo'ying. Veterinar aptekasida trikalsiy degani bor, kukun kiloli sotiladi. Ha, trikalsiy. Trikalsiy. Ana shuni yemlariga 2 qoshiq qo'shib beravering har kuni. Hamma parrandangizga. Keyin oyoq lekalum bo'lib yurganlarga multivit plus mineral degani bor, germanskiy. Ha. Ana shundan 1 gramdan kuniga 5 kun ukol qilib yuborsangiz ham bo'ladi. Suviga solib qo'ysangiz ham bo'ladi. 1 litr dog'langan suviga 1 gram solib ichkizib qo'ysangiz ham bo'ladi. 1 litr dog'langan suviga 2 gram solib, ana shu suv bilan yemlarini namlab bersangiz ham bo'ladi. Postoyanniga bersa bo'ladi mana shunda. Keyin aquaditrim degani bor. Aquaditrim degani bu D3 vitamini. Ana shu vitamindan ham ertalab 2 tomchi, kechqurun 2 tomchi tomizib turasiz 12-15 kun og'ziga. Keyin baliq moylari bor. Odam aptekasida kapsula ko'rinishida bo'ladi. Endi odam aptekasidagi bitta effekti bor-da, veterinardagi nisbatan. Ana shundan kapsula xilisidan olsangiz masalan, yaxshi. Yuqorida aytgan aquaditrim deganimni tomchilatasiz dedim-ku. Ana shuni kapsula xilisi ham bor. Vitamin kompleks aquaditrim xullas. Uni ham kuniga bir kapsula ichkizib tursangiz bo'ladi 15-20 kungacha. Ana shunda oyoq sog'lig'ingiz yaxshi bo'lib ketadi. Bundan buyog'iga masalan jo'jalarga tabiiy vitaminlar ko'p berishga harakat qiling-da. Undirilgan bug'doy, undirilgan mosh, undirilgan makka jo'xori, sabzi, beda,
Ko'p berib yubormang, lekin ko'p berib yuborsangiz ham ichi o'tib ketadi tabiiy vitamindan. Masalan, qarang, jo'jalarda ratsionida 70% aralashtirmalar tashkil qilish kerak. Har xil aralashtirmalar. Keyin 10%ni haligi narsa tashkil qilish kerak. Siz aytib turman, ko'p berdim deganingiz. Go'sht, tuxum, xullas va hokazo kuchli masalan narsalarda keyin 20%ni shu tabiiy vitaminlar tashkil qilish kerak. Bu keyin mineral moddalari bo'lishi kerak. Ana shunda parranda zo'r yuradi. Masalan, siz ko'p go'sht berib, ko'p tuxum berib, vitaminni ozroq, shunday nima noto'g'ri oziqlantirsangiz, bu birdaniga bildirmaydi. Bu uzoqroq vaqtdan keyin ana shunday alomatlar bilan kelib boshlaydi-da. Ovozli xabarni yozib turibmisiz? Yozib turgan bo'lsangiz, ana shularga amal qilib nima qilaverasiz? Bo'ldi, akajon, rahmat aka. Bo'ladi. Buni YouTube'ga ham vaqtim bo'lsa qo'yaman. Shu odamlar eshitib bir foydalanadi. Rahmat. Va sog' salomat bo'ling. Rahmat, ishingiz omad akajon, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Sog' bo'ling. Rahmat. Alo. Alo. Alo, assalomu alaykum Farhod aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shukr, rahmat. Men Qoraqalpoqdan bir muxlisingizning dadasiman. Молодец. Qoraqalpoq tinchmi? Tinch, Xudoga shukr. Hamma sog'likmi? Xudoga shukr, sog'. Bir 5 minut vaqtingiz bormi, aka? Aytavering. Bizim bir 10 yashar bola xo'roz boqyapti. Aha. Endi bir 4-5 kun bo'lib turibdi, qirildab turibdi bu. Aha. Shunga qanday davo qilsak bo'ladi? Sizdan bir maslahat olaylik deb bola ko'rib o'tirib, ana so'rab ko'ring dada deb qo'ymadi bu bola. Necha kun bo'ldi dedingiz? 5 kun 6 kun bo'lib qoldi. Toshnimi? Ha. Endi nimaga toshnimi deb so'rab turgan sababi, kasallikni boshlanish davrida iloji boricha parashoklar bilan davolagan yaxshi-da. Endi kasallikni o'tirib yuborgan bo'lsangiz, parashoklar bu ta'sir qilmoqchi mumkin. Kuchliroq antibiotik aytaman-da. Agar ko'proq vaqt bo'lgan bo'lsa. Endi shu shama 6 kun bir hafta bo'lib qoldi shama. Az yana 2 kun qo'shdingiz. Yana qo'shasizlar. Bir hafta bo'ldimi uzoq, ha? Bir hafta bo'lib qoldi deydi o. Qarang, bo'lmasam Tilakson degan parashok bor veterinariyada. Nima degan? Tilakson. Tilakson, ha. Tilakson. Parashok bo'ladi, parashok. Parashokda Tilakson. Ha. Ana shundan 3 mahal og'ziga kappa tashab turasiz. Qo'rqmay, ko'proqdan. Bir tabletka miqyosida, bir tabletka. Bir tabletka miqyosida qo'lingizni olib, og'ziga sep yuborasiz, tashab yuborasiz-da. Xullas, ertalab, obedda, kechqurun. Bir mahalga belgilab. 3 mahal bo'ladi-da kuniga. Kuniga 3 mahal bo'ladi. 3 kun, 4 kun qilasiz shuni. Kira ana biti bor ekanda, bitiga biti mayda bitmi? Hava. Taraqan bor surtib tashlang, yaxshisidan, hidlisidan smert qilib tashlaydi. Taraqan borni surtib tashlang, ham yerga. Parandangizni ham surting, o'tiradigan yerlari, devorlar, yerlar ham yerlarga chizib tashlang, smert qilib tashlaydi. Kichkina jo'ja bo'lsa surtmang, lekin kichkina jo'jani o'ldiradi. Yaxshi kirisini oling-da, hidlab ko'rib. Ha. Shu. Balani bir aparishim kerak edi, Qo'shko'pirda pochcha bor bizning. Shu balani aparib sizni bir nima bo'lsa telefon urib qolsak, ko'rsatalasizmi balaga? Uyimizda qo'razlarni. Jo'ja olmoqchimisiz? Jo'jada oladi, bir qanday qilib bog'langanligingizni ko'rmoqchida bu. Yo'q, uni ko'rganda, qanday qilib ko'rganda uni bag'ishni bilib bo'lmaydi. Tomoshalab ko'rib, bir kimdan bulardan bir tushunga deb
Yazga qarab mehnatim alatim bo'lgan. Ay, yaxshi. Hozir yaz emas, bir Ha, bir aprelga shart. martda. Sharti bor, dezinfeksiyalab kirgizaman lekin men. Bo'ldi. Ham Nechta yeringizni- shu bola bir tomosha qilib chiqsa. Hammeringizni dezinfeksiya qilaman, keyin kirgizaman. Bo'ldi aka. To'g'ri sağ tushunasiz, olun. hozir kasallik yomon bo'lib turibdi-da, u havoda, kiyimda, oyoq kiyimda keladi-da u. Bo'ldi aka, bo'ldi. Orada gaplashtiramiz aka, sağ olun. Bo'ladi, sog' salomat bo'ling. Bo'ladi, rahmat. Sog' bo'ling. Alo. O Farhod aka. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. O'z tinglisiz o'tmanglar, hamma olamlar, uydagilar. Shukr, rahmat. O'zingiz eson-omon o'tiribmisiz? Yaxshi. Farg'onadan Sayyodman tushimisiz? Ha, молодец. Farg'ona tinchmi? Tinch Farhod aka, o'z tinchmisiz? Rahmat, asta-sekin yuribmiz. Hozir bitta 4,5 kilolik tulak tayyor bo'luvdi aka. Aha. Bir tomon burnisidan suv oqyapti-da, ikkitasi aytdiki, gripp deyapti. Aha. Men dedim qo'ysalaring-chi dedim, men bitta akam bordim, o'zi so'rayman kechib edi, ishdan borib dedim. Shunga sizga aloqaga chiqqan joyi Farhod aka. Qachondan burnidan suv oqadi? Bugun. Sirazi nimadan tashqaridan issiqqa qamanmadingizmi? Yo'q. Bitta joyda temperatura 15. Ha. Burnidan suv oqib, nafas yo'lida defekt bormi? Yo'q, faqat burnisidan suv oqyapti. Ha. Chiycha ko'zi yoshlayapti o'sha tomonda. Ha, shamollatgan tashqariga chiqadimi, chiqmaymi? Yo'q, tashqariga chiqmaydi Farhod aka. Qarang, odam aptekada Ambroxson degani bor. Ana shundan ichirib ko'ring. Ana shu burni oqqan, shu nafas yo'li nimalarni yaxshi foyda qilib turibdi shu. Ambroxson? Ambroxson degan nima bor? Detskiy sirop bor. Aha. Ana shuni ertalab 2,5 gram, kechqurun 2,5 gram ichkizib turing bir 3 kun. Aha. O'zi 100 gramlik idishda bo'ladi. Aha. Bo'ldi shu. Bo'ldi, gap yo'q, Farhod aka, omadingizni bersin. Bo'ladi, sog' salomat bo'ling. Xo'p, bolalaringizni, bola chaqangizni baxtiga sog' salomat, bizni baxtimizga sog' salomat yuring Farhod aka. Bo'ladi, siz ham sog' bo'ling. Rahmat. Bo'pti akajon, rahmat. Yaxshi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Farhod aka bo'ladimi? Aha, menman. Ha. Aka, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Ayting qani? Haligi YouTube'da ko'rdim, keyin Telegram'ga yo'llanadi, cho'jalarni ko'rdim-da. Aha. Sizda 5 oylik, 6 oylik cho'jalar qilib sotasizmi? Yo'q, hozir 5-6 oylik qilish nimam yo'q-da, menda mesta bo'lmagani uchun shu 1 oylik qilib sotib turibman-da jo'jalarni. Ham yerim zonit. Ham issiqlik masalasi nima bo'lib turibdi-da. Endi kun qizib ketgandan keyin masalan hozir nima bor, aka-ukalarimiz yozilib qo'yibdi. Shu yozilib qo'yganlardan ortsa, bitta katta qilib ham sotishimiz mumkin. Yo'q, men masalan sizdan endi hozir emas-ku, masalan qaysi bo'lsa ham naqddan qaysini ortib qo'ysa ham endi yaxshisi bitta ortib qo'ysa biz endi Toshkentda dehqonchilik qilamiz-da. Aha. Dehqonchilik qilsak, o'sha paytda dehqonchiligimizni endi picha sotsak ham pul bo'ladi yozda-da. Aha. O'shanda bizga o'sha 5 oylik, 6 oylik yo 7 oylikmi bo'lsa ham haligi sotib bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Bo'ladi, agar shu so'ragan paytingizda bo'lsa, olaverasiz. O'sha paytda bir telefon qilib nomerini saqlab qo'yaman-da, Farhod aka. Yozda xabarlashsangiz. Yozda bo'lib qolar, bunaqasi. Xudo xolasa. Bo'ladi. O'shanda dastlabki qilib chiqarib beraveradi-da. Xudo xolasa bo'ladi. O'sha Toshkent o'ziga dastlabki qilib chiqarib bersa ham bo'ladi. Toshkentdan işte boqib yuramiz, lekin o'zimiz Farg'onadanmiz-da. Bo'ladi. Shuna yozda endi hozir baribir bizga navbat bu tegmaydi-yu, ancha haligi muddatlar bor ekan, yozda bemalol bo'lib qoladi-yu, demoqchiman-da. Bo'ladi. Bo'ldi, sog' bo'lasiz aka. Sog' bo'ling siz ham.
Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Samarqanddan Oybekman, ustoz yaxshimisiz, charchagansizni? Молодец, yaxshimisiz? Omon sog'liq. Charchagansizni tanidingizmi, ustoz? O'tgan safar ham telefon qilib, telefonlashtiramiz, endi siz ko'p kishi bilan gaplashasiz. Yo, endi uzr lekin men kuniga bir 200 odam bilan gaplashaman, ondan esimda yo'q hozir. Aytavering. Shunday ustoz, qarang, inkubator masalasi bo'yicha chiqyapman sizga. Ha, ayting. Inkubatorga biza takan shu yo'nalishiga inkubator bilan ochirib katta qilgan birinchi martada inkubatorga qanaqa yaxshimi yomonmi deb so'ramoqchiman sizdan. Bo'ladimi yo'qmi? Nimasi? Masalan, dekan sistemasi bo'yichami yoki bo'lmasa prosta dakan u bizga boshqa narsa kerak emas. Uyushtiradigan. Ochiraveray, ha? Ha, qarang. Bundayda endi hozir bu temani men to'liq tushuntiraman desam bir soatlab vaqt ketadi-da. Buni sabablari masalan qisqa lo'nda qilamiz. Inkubator konkretni bo'lish kerak-da. Ana shunda hech qanday kürk farq qilmaydi. Bu hamma narsa sizni jo'jani boqishga bog'liq. Qanday boqsangiz shunda yaxshi kala bo'ladi. Endi men avval ham tajribamdan bu shu uyushtiradiganlarni kürk tutayinda ochirganman. Endi avval ham dekorativniy har xil tovuqlar boqqanman-da. Bularni inkubatsiyaga uyushtiradiganni kürkdan ochirar edim-da. Endi bu yerda bir ikkita kürk bo'lmaganda shu uyushtiradiganlardan inkubatorga solib majbur chiqargan paytimda u hech qanday masalan uyushtirib ko'rganda hech qanday farq sezmaganman-da men. Naborot inkubatordagilar ham kürkni sindirib tashlaganda. Kürkdan chiqqanni. Yana bitta narsa bu yerda bu masalan menda bo'lmasa ham boshqada ham hammada ham chempionlar ko'p chiqqan inkubatordan chiqqan. Men o'zimda ham chiqqan inkubatordan chiqqan chempion. Shu bilan aytaman bu hammasi shu boqishingizga qaraydi. Boqishda hammasi. Endi inkubatordagi slabiy bo'ladi, u bo'ladi, bu bo'ladi degan xalq orasida gap bor-da. Bu nimaga chiqqan? Masalan, kürk tovuq ertadan kurt kumuska yeyishga o'rgatadi jo'jani. Jo'ja kürk tagida masalan shu yovvoyi qushlardan qochishdi, o'zi bir kurt kumuska topib yeyishni tez erta o'rganadi-da. Inkubatsiyadagi u kechroq o'rganadi. Katta bo'lgandan keyin u shuni hisobiga yana bu kürk tagida sirazi salqin havoga ko'nikib olib konkretni o'sadi-da. Ana kuzatadigan bo'lsangiz, ana men konstruksiyam ana shu uchun ham sog'lom o'sadi. Bu yerda kirib chiqib salqin havoga ko'nikib qaqbutni kürk tagidagidek o'sadi-da. Masalan o yemizmasa yoki agar yemizsa u kürkniki yaxshi bo'lar edi. Bu masalan u beradigan issiqlikni inkubator ham shu beradi. Shu beradigan namlikni ham siz inkubatorda berib qo'yasiz. Masalan o tuxumni aylantirganda ham bu inkubator ham aylantiradi. Bu yerda hech qanday farq yo'q-da. Bu yerda inkubator konkretni bo'lish kerak. Namligi, temperaturasi chotki bo'lish kerak. Endi bu namliklar, temperaturalar noto'g'ri chiqsa, bu to'g'ri. Bu nogiron, slabiyroq jo'jalar chiqishi bu rost inkubatordan. Lekin ataq inkubator konkretni bo'lsa hech qanday farqi yo'q. Farqi yo'q, ha? Yo'q. Bugun shu inkubatorga qo'ymoqchimiz. Nimaga deganda, kürk olib kelyapmiz 300 mingdan turib ketyapti. O'lib qolyapti. Shu bizni tuxumlarimizni ko'p yo'q qilyapti-da, nobud bo'lyapti. Shuning uchun inkubatorga chiqsak bir 50 ta 40 tani birdan ochib sovutib chiqarib berding-da, sovutib chiqarib berding. Sovutib chiqarib bersa konkretni ona kürkni tagidan chiqqan deb bo'ladi. Ko'p inkubatorchilar sovutmaydi. Sovutish degani masalan inkubatsiya shu ma'lum bir bosqichi bo'ladi, tushunadigan odamga chiqartiring-da. Inkubatsiya ochilib tashab, o'chirib tashlanadi inkubatsiya. Tuxum soviydi kakbutda. Bu tuxum sovuganda masalan tuxumning ichine kislorod tortiladi-da bu fizika nimasida. Ana shu kislorod tortilgan hisobidan shu juda sog'lom, tabiiy zo'r chiqadi. Bu kürk tagida masalan bu jarayon kürk doimaga chiqadi-ku.
Don yeganda chiqqanda bu jarayon soviydi-da tuxum. Tushundingizmi? Kurkda. Tushunarli. Sizga rahmat, ustoz. Bo'ladi, sog' salomat bo'ling. Sog' salomat bo'ling. Videolarni har kuni chiqaravering. Har kun ko'rib boraman. Like-ni ayamay bosyapman, ustoz. Ha, ikkidan bosing. Bo'ldi, tamom. Ustoz charchamang. Sog' salomat bo'ling. Xo'p, Bo'ldi.